Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bugun bizni bir olimimiz, taqvodor bir zot, ayniqsa hilm sifati bilan, halimlik bilan ziynatlangan Rakaat masjidimizni imomi Rabbimqul domlamiz Allohga rihlat qildilar. Biz u kishiga muborak bo'lsin deymiz. Nega? Bilasizmi? Toshkentdan uchyaptilar. Toshkentdan o'sha tayyorada, samolyotdalar uxlayaptilar. Shu uxlaganida Alloh taolo ketyaptilar. Yonlarida rafiqalari, yonlarida Hazratimiz Eshon bobomizni ham ahli ayollari, bular ham bilmayaptilar. Qarayaptilar, domlamiz uyqudalar. Uyquda deyaptilar va Madinaga kelganlaridan keyin uyg'otyaptilar. Endi turaylik, yo'q, domlamiz uyquda cho'kib qolibdilar. Mana shundan Allohga ketdilar. Ulamolar aytadilar, agar bandani qo'lidan kelsa, dunyoda yashashni o'zi agar tanlab bir joyni ixtiyor qilsa, yashash uchun eng go'zal joy, eng afzal joy bu Makkadir debdilar. Ammo o'lim uchun eng afzal joy Madina debdilar. Men o'zi domlamni taqvosiga juda ham o'zim havas qilardim, ilmiga havas qilardim, yuzidagi nurni ko'rib shunaqangi sevinardim. Aynan bizga, mana Abdulla Qorimga u kishi xos shogird. O'sha domlaligiga qaramay ilmni o'sha bizga Misrga borib, eshonbo'larimiz o'sha praktikalariga borganlarida bizda aynan karantinda Alloh taolodan bo'lib, Allohning lutfi bo'lganda qolib ketdilar. 5-6 oygamidi? 3-4 oyga. 3 oyga qoldilarda o'sha karantin kunlarida uydan chiqmasdan mana shu qorilar borib harfma-harf Rasululloh alayhissalatu vassalomning qiroatlarini o'rgandilar. Alloh qabul aylasin. Alloh taolo u kishiga baqiyni muborak aylasin. Chunki payg'ambar alayhissalatu vassalom aytadilarki, man istata'a an yamuta fil madinati falyamut deydilar. Kim agar qo'lidan kelsa, qodir bo'lsa, Madinada o'lsin deydilar. Hammaga ham nasib qilmaydi. Tarixda bilamiz, tarixdan bilamiz. Ne ulamolar yolvorib, hatto Madinaga nasib qilmagan ularga. Domlamiz kelishlari qilib, bu husnul xotimadir. Talbiyalarini aytib uydan chiqdilar. Niyatlari haj, poklanish bo'ldi. Va bu niyatda subhanalloh kelib osongina jonni taslim qilish. Uyquda ham shunday uxlab ko'zlari ketib Allohga ketib bo'lgan ekanlar. O'zlari havodalar, lekin ruhlari subhanalloh Allohning huzurida va Allohning mehmonlaridan bo'lib kelyaptilar. Hojilarni demadikmi? Vafdulloh dedilar Rasululloh. Hojilar Allohning mehmonlaridirlar. Alloh taologa javoban talbiya aytib keldilar. Endi Alloh taologa labbay deb kelganlar uchun Alloh ularning duolarini ijobat qiladi dedilar Rasululloh alayhissalatu vassalom. Hammamiz ham duomizni ijobat aylasin. Rabbim qul domlamizga bu maqomlar muborak bo'lsin. Parvardigor olamga duolar qilaylik. Bizlarga ham Madinani Alloh nasib ro'z aylasin. Hammamizga ham o'sha Baqiyda 10 mingdan oshiq sahobalar bor. Hazrati Usmonlar bor, Hazrati Oyshalar bor. Hazrati Ubay ibn Ka'blar bor u yerda. Buyuk-buyuk sahobalar yotdilar. O'shalarning jivoridan Alloh bizga ham joy bersin. Hazratimiz Rabbim qul domlamizni maqomlarini Alloh oxiratda ham oliy aylasin. Shu dunyoda biz shohidmiz, ey Robbimiz, seni mana baytingda turib duo qilyapmiz. U kishi seni diningga mardona xizmat qildilar. Ixlos bilan xizmat qildilar. Allohim domlamizni o'zingning nazdingda qabul aylagin. Allohim o'zing mag'firat aylagin. O'sha baqiyada Allohim sahobalarning yonida Allohim o'zingning rahmatingga olgin. Va albatta baqiyada yotgan inson qiyomat kuni birinchi qabrlar ochilar ekan, birinchi kimni ko'radi? Rasulullohni ko'rib etaklarini ushlaymiz. Alloh hammamizga, Rabbim qul domlamizga albatta shunday joylarni, shunday maqomlarni o'zi nasib ro'za aylasin. Robbi ighfir lahu warhamhu, Robbi ighfir lahu warhamhu, Robbi ighfir akhana rabbal qul, Robbi ighfir lahu warhamhu, Allohumma akrim nuzulahu, Allohumma akrim nuzulahu, Allohumma ighfir lahu warhamhu, Allohumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah, Allohumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Allohim yotgan joylarini jannat bog'laridan bir bog'cha qilib, ahliyalari kelganlar, rafiqalari kelganlar, Alloh ularga buyuk sabr bersin. Va albatta biz ularga yana ham muborak bo'lsin deymiz. Nega Baqi' bu butun dunyo bilan topilmaydigan Baqi'dir. Bu Alloh nasib qilganlari bo'ladigan Baqi'dir. Alloh muborak aylasin deymiz. Robbi ighfir lahu warhamhu, Robbi ighfir lahu warhamhu wa tajawaz an sayyi'atihi fa in kana min al-muhsinin fazidhu fi ihsanihi wa in kana min al-musii'in fatajawaz an sayyi'atihi. Allohumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Allohumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah.